Pulingni ololmasang ham ishlaver. Haqqingni bermayotgan bo'lsang, bekor qolmay ishlaver. Chunki bermayotgan bo'lsa, qiyomatga o'tdi. Bermayotgan bo'lsa, eng kamida o'zingni bekorchilikdan saqlading. Bekorchilikdan saqlaning. Zero bekorchilik aqlni buzadi, zaif insonni yiqitadi. Bekorchilik, birodarlar, hamma yomonliklarning sababi. Qayerda bekorchilik bo'lmasa, shu yerda yomonlik ham bo'lmaydi. Bekorchi bo'lib qoldingmi? Tamom. Sen g'am qayg'uga, xavotirga, qo'rquvga, vahimaga tayyor turaver. Chunki bekorchilik seni g'am tashvishga, qo'rqinchli kelajak sari boshlaydi. Bari maza bemaza ishlar bekorchilardan chiqadi. Agar bu ishdan yuzimiz yorug' bo'lib chiqsak, qachondan beri pul ushlamagan qo'llarimiz bir bayram qiladi-da. Ishonasizmi? O'tgan kuni seyfni eshigini moylatdim. Ochilmayapti, g'ijir g'ijir g'ijir.